Abu Rayhon Biruni haqida 10 fakt. Abu Rayhon Biruni 973 yil Xorazmning Kat shahrida tug'ilib, 1048 yil G'azan shahrida vafot etgan. Biruni qomusi olim bo'lib, 160 dan ortiq asar, 100 dan ziyod yirik risola yozgan. Biruni sayyoralarning elliptik orbita bo'ylab harakatlanish qoidasini matematik usulda isbotlab bergan. Bu qoida 1619 yilda Yevropada Kepler qonuni deb atala boshlangan. Alloma birinchi bo'lib yerning o'z o'qi va quyosh atrofida doimiy harakatlanishini ilmiy asoslagan. Alloma insoniyat tarixida birinchi bo'lib yer shari globusini yasagan. Biruni Yevropalik Galileo Galileydan 600 yil avval fanda inertsiya hodisasini ochib bergan. Alloma fanda ilk bor quyosh nurlarining nur va zarralardan tashkil topganini isbotlagan. Biruni trigonometriya faniga asos solgan. Alloma Qonuni Mas'ud asarida Xristofor Kolumbdan 450 yil oldin Yevropa va Osiyo qit'alari orasida materik, hozirgi Amerika qit'asi bo'lishi mumkinligini ilmiy jihatdan asoslab bergan. Biz o'zbek xalqi Abu Rayhon Biruniyning avlodlarimiz.